Yodingizda bor, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev viloyatlarining birida o'tkazilgan faollar uchrashuvida ozgina muddat ishlaysan, ikki qavat, uch qavat qilib uy qurasan deb ayrim amaldorlarni tanqid ostiga olgandi. Va ana shu paytdan bo'lib kelayotgan tanqidlardan so'ng endi O'zbekistonda amaldorlar tomonidan to'ldiriladigan deklaratsiya tushunchasi paydo bo'ladi. Deklaratsiyani misol biror bir hokim to'ldirishi shart. Qayerdan daromad oladi, nomida nimalar bor, qanday uchastkalari bor, qanday avtomashinalari bor va u qayerdan kelgan va uning yaqinlari ham hatto qaynota qaynonasigacha to'ldirish belgilanishi mumkin. Eng ahamiyatlisi bu deklaratsiyani prezidentdan tortib quyi bo'limgacha hamma to'ldirish kerak. Nasib qilsa albatta. Biz shunaqa qilmoqchimizki, bu deklaratsiyada davlat rahbaridan tortib ko'proq qilib aytgan. Hukumat rahbari, sudyalar, prokurorlar, hokimlar, mahalliy hokimiyat, o'sha vazirlik idoralarining rahbarlari, boshqarma boshliqlari, bo'lim boshliqlari, lekin bosqichma-bosqich. Bosqichma-bosqich deganda ham eng yuqoridan boshlab pastga qarab ketiladi. Eng pastdan yuqoriga emas, teskarisi. Hali ko'pchilik o'ylashi mumkin, yana o'sha pastdagilarni ushla. Bizda bosqichma-bosqich bo'ladi. Nimaga bosqichma-bosqich? Unda ham turli xil sabablari bor. Eng katta sababi bu tizim bo'lishi kerak. Tizim, biz tayyormiz degan masala. Lekin biz shu provardda maqsadimiz shuki, barcha davlat xizmatchilari daromadlari deklaratsiyalash tizimiga o'tamiz albatta va hech kim chetda qolmaydi. Men buni ishontirib aytaman. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi rahbari deklaratsiya to'ldirish aksariyat korrupsiyagan holatlarni oldini oladi deb ta'kidlamoqda. Ammo davlat mulkini yillar davomida o'zlashtirgan amaldor bu vaziyatda ham yechim izlashi tayin. Shuning uchun tayyorlanayotgan qonun loyihasida amaldorning yaqin qarindoshlari ham ushbu jarayondan chetda qolib ketmasliklari belgilanmoqda. Menga ham ko'pchilik aytibdi. Nima boshqasini qarindoshi bu o'tkazib qo'yadi-da u bu deganlar. Shuni bu qonunda biz belgilamoqchimiz. Qaysi albatta yaqin qan hech bo'lmaganda farzandi, ota-onasi, turmush o'rtog'i deklaratsiya qilinadi va undan tashqari ham doirasini ko'rib chiqishimiz kerak. Lekin bu faqat o'zi emas, bu aniq yaqin qarindoshlar, oila a'zolari ham deklaratsiyasini to'ldirishga majbur bo'ladi. Bu tizim qo'yiladi, balki yana kengayar O'zbekistonni hali xususiyatimizdan, o'zbekchilikdan kelib chiqib, balki yana ham qaynota qaynonani qo'sharmiz. Uni bu ham aytayapman, jamoatchilik bilan muhokama qilgan holda buni ham kiritish rejalashtirilgan. Bugun yurtimizda bironta sohada korrupsiya yo'q deb ayta olmaymiz. Bir so'z bilan aytganda, masala juda jiddiy. Ushbu illatning yurtimizda ildiz otgani joriy yilda kuzatilgan katta talofatlar misolida ham namoyon bo'ldi. Ularning biri Sardoba voqeasi. Masalan, oldingida adashmasam 9 nafar shaxs ki jinoyat ishi qo'zg'atilgan edi. Bugungi kunda qonun buzilish holatlariga daxldor 17 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan. 17 nafar. Bundan mana yangi qo'shilganlardan Omad Dubl MCJ, Sariy Osiyo qurilish MCJ va Trans Service Kompleks MCJ ham bu jinoyat ishiga qo'shilgan. Va ayblanuvchilarning 7 nafariga qamoqqa olish, 6 nafariga garov, 4 nafariga munosib xulq-atvorda bo'lish haqidagi tilxat ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Aybdorlar jazolanar, ammo yo'l qo'yilgan korrupsiya holati ortidan hozirda minglab yurtdoshlarimiz boshpanasidan ayrilgan. Davlat iqtisodiyotiga yetkazilgan zarar esa hali ko'p vaqt o'z izini yo'qotmaydi. Masalan, yoki bo'lmasa mana bitta misol keltiraman. Moliya vazirligi inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tomonidan Samarqand viloyatida shakllantirilgan tez tibbiy yordam brigadalari xodimlarini bir martalik moddiy rag'batlantirish uchun moliyalashtirib berilgan 486 million so'm mablag'i noto'g'ri to'langan. Ya'ni ginekolog umuman aloqasi yo'q. Anaqaga COVID bo'yicha davolamagan, ularga o'sha 25 milliondan pul beryapti. Shunaqa juda ko'p holatlar bor. Bu bo'yicha demak, ish boshlangan. Pandemiyaga aloqasi yo'qlar mukofotlansa, ayrim chin daxldorlar e'tibordan chetda qolsa, bu kabi vaziyatlar o'nglanmas, adolat qaror topmas ekan, xalqning ishonchi so'nib boraveradi. Agentlik faoliyati tomon qaratilgan ayrim haqoratomuz munosabatlarga esa javob bitta. Avval huquqiy asos tayinlanishi kerak. Bilasizlar, juda ko'p muhokama bo'lyapti, juda ko'p korrupsiyaga qarshi kurash agentligi qani ishlamayapti, yana o'sha impotent organ o'sha ish ko'rsatmaydi, nomiga xalqaro tashkilotlar uchun tuzildi, reyting uchun tuzildi, shuncha narsa bo'lyapti, reaksiya qilmayapti degan juda ko'p munosabat bo'lyapti. Hattoki o'sha haqoratomuz munosabatlar ham bildirilyapti. Men bir narsani ta'kidlamoqchimanki, korrupsiyaga qarshi kurashish bu murakkab jarayon, hammamiz bilamiz. Nomi bilan kurash. Kurash bo'lgandan keyin jang qilish kerak.
jang qilish bo'lgandan keyin qurollangan, yetarlicha qurollangan bo'lishimiz kerak. Qo'limizda qurol, vositalar bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda eng katta qurol vosita bu huquqiy asos, huquqiy poydevor. Birinchi albatta bu agentlikning komandasi bu birinchisi, jamoani shakllantirish eng asosiysi huquqiy asoslarimiz. Bu birinchi o'rinda bitta farmon asosida farmonda belgilangan vazifalarimiz yetarli emas va bu vazifalarni amalga oshirishni huquqiy mexanizmlar ham bo'lishi kerak. Yig'ilishda jurnalistlar tomonidan agentlik faoliyatiga doir takliflar ham berildi. Xususan, tashkilot rasmiy saytida korrupsionerlar ro'yxatini shakllantirish va bu bilan xalq qo'shtirnoq ichidagi o'z qahramonlarini tanib olishi mumkinligi yuzasidan berilgan tavsiya mutasaddilarga manzur keldi. Yulduz Xonolimova, Husniddin Sayfullayev, Navruz Xushvaqtov, Markaziy studiya uchun.